Bugun bomdodda o'qimaganlar. Xudo meni ko'rib turibdi degan tuyg'u yo'qligi uchun o'qimadinglar. Tan olaveringlar, Xudo meni ko'rib turibdi degan tuyg'u yo'q qalbinglarda. Turdinglar, mana shu joyda ehson borligi uchun turdinglar. Ertaga Ilhomjonni ko'ziga ko'z tushganda nima degan odam bo'laman aytuvdi. Lekin ertaga Alloh bilan ro'para bo'lganda nima bo'laman degan tuyg'u yo'qligi uchun bugun namoz o'qimayapsizlar. Kecha ham o'qimadinglar, avvalgi kuni ham o'qimaydilar, oldingi yili ham o'qimaydilar. Agar shu tuyg'u kelmas ekan, ertaga ham keyingi yil ham o'qimaysizlar. Ana shu tuyg'u bo'lsa bo'ldi. Insonni tepasida budilnik shart emas. Soatini belgilab qo'yib, 15 ta kam 4 ga 3:30 ga belgilab qo'yishar. Shu tuyg'u bo'lsa bo'ldi. Alloh taoloning o'zi ruhingizni o'zi uyg'otadi. Tur ey banda. Tur, Alloh seni chorlayapti. Seni joy namoz ustida, tahoratli holatda, kiyiming pok, badaning pok, qiblaga qarab turishligingni, o'ziga sajda qilishligingni xohlayapti. Tur banda derdi. Turib bugun bomdodda sunnatini o'qib olgan bo'lardingiz, farzini o'qib olgan bo'lardingiz, bandani oldida ham yuzingiz yoriq, Allohni oldida ham yuzingiz yoriq.